aziz. Pulingiz 500 ming berdi. Oliy tushish bilan shunday qaytaraman, ma'lum. Ommoy, o'rta, jigar, ma. Voy. O'zi yaxshi bo'lasan, jigar. Ha, kelish. Addush. Mana shu yoqdi-da. Oliy yoqqanmiz. Pulim yo'q. Ey, sen to'lab tur, ana 500 mingdan minus qo'yasan. Xo'p. Bolalar choyxona 50 mingdan tushibdi. Ey, menga to'lavor. Ana 500 mingdan minus qo'yasan, xo'p. Ulug' kelamizga beradi. Ol, o'rta. Mana Germaniyadan, aziz. Ey, gap yo. Ulug' menga Louis Vuitton tepa-pas sportivka bor-u, o'shandan bitta olib kelgan. Pullarni 500 mingdan minus qo'yamiz, bo'ptimi? Aka, trend bo'ldi. Hozir kiyilib bizam originalda. Aziz, bunaqa kech qolmaymiz, bugun. Benzin qo'shim kerak. Ey, pul berib tur, quyib ol shundan 500 mingdan minus qo'yasan. Sen jindiromasmisan, aziz, menga qara. Burnimdan buloq qo'yording 500 mingni. O'zi pulim yo'qligini olgan bo'lsam kerak. 500 mingni 5 million qo'yording. Tente. Qarz bersin yo bo'lsa. Shu paytga so'ramadim, qachon berasan deb. Elegant taqdir. Sunrise by a rabbit.